62, 163, 165, 166, 767. Keyinchi? 8, qaraysiz. Zo'r. Yaxshi bo'ldim ko'rsatuv. Dahshat. 800. Voy. Charchadingiz a? Gap yo'q. Qalay? Zo'rsiz. Man hozir ustozlardan intervyu oldimda. Man aytdim, bo'y o'stiradigan nima dori borsam, dori foyda bermaydi bolam. Turnikka tortilsang foydasi bo'ladi deyishdi shunga. Abbos, men bildimda siz qanday qilib turnikka tortilar ekansiz. Man hozir nima qilyapman? Turnikka tortilyapsiz, ha, siz fikringiz bo'yicha, lekin oyoq ko'tarilishi kerak yerdan. Ha, bu Qani, qani? Mana haqiqiysiga. Ketdik. Qani bitta bo'lsinchi, zo'r bo'lsin. Shungami? Albatta. Xohlasangiz mana. Farqi yo'q. Sal uzun ekan. Qani, olasiz. Aylanib bera olaman xohlasangiz. Ketdik. Ishonmaysizmi? Abbosdan eksklyuziv. Man eski hayotimda anaqa bo'lganman, turnikchi bo'lganman, Farina. O? O? O, qoyil, zo'r. Qilib bering. Nega bo'yingiz o'smayapti bo'lmasa? Shuni bilmayapman, nima qilay? Hamma narsa qilib ko'rdim. Aylanib kim bu? Ha, man telefonim. Marhamat, Farina xonim, xayrlashishingiz mumkin. Siz xayrlashing birinchi bo'lib. Ha, qizlar, qizlar, qirmizlar. O'tgan kursimdan chelak pavligimni aytib, sizlar ishonmavdinglar, men isbotlamam berdim. Farina xonim ko'rib hayron qoldi. Bu gal kursimizda Kapitan Amerika bo'lishi mumkin edi, lekin Qani yana bitta bo'lsinchi? Siz hali ham shubhangiz bormi? Albatta. Qani? Vaqtdagi 20 ming beraman. Mana. Kel. O? Aka, 30 ming beraman. Voy xudo. Oyligimni beraman. Viz qolmabdi-da, Farina, tushunyapsizmi?